Bugungi temadan keyin siz 100 talab yapon shami patternlarini yodlamasdan barcha narx jadvallarining 90% ni qiynalmasdan sharhlay olasiz. Bizani oldingi videolarimizda qo'llab-quvvatlab, kommentariy va layklarini ayamagan do'stlarimizga katta rahmat. Kanalimizga rivojiga qo'shayotgan hissalarni unutmaymiz. Joningizlar omon bo'lsin. Hammaga salom internet. Sizlar bilan Dado. Bugungi videoda siz sham patternlari va ularning turlari Sham patternlari bilan ishlash uchun 4ta maslahat. Sham patternlarining eng muhimlari to'g'risida qimmatli va foydali ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Agar bu video faqat sizga emas, do'stlaringizga ham foydasi tegishini xohlasangiz, ular bilan bo'lishishni unutmang. Siz bilan mandan sovg'a bo'lsin ularga. Sham patternlari va ularning turlari. Barcha burilish patternlari aslida bir xil. Ular hozirgi tendensiyaning potensial tugashini anglatadi. Ko'p yillar davomida yapon treyderlari narxlarining tarixiy o'zgarishlariga asoslangan turli xil shamlar naqshlarini, ya'ni patternlarni ishlab chiqqanlar. Har bir treyder o'z vaqtini ozgina sarf qilishi va ushbu patternlarni o'rganishi kerak, chunki bu narx jadvalini chuqurroq bilish va tushunishga imkon beradi. Sham patternlari sizga bozordagi narxlar harakatini izohlashda va tanlangan aktiv uchun narxlarning hozirgi yo'nalishi bo'yicha tahlil qilib qaror qabul qilishda yordam beradi. Patternlar turi juda ko'p bo'lsa-da, bizga professional trader kabi jadvallarni qulay o'qishni o'rganishga yordam beradigan eng muhimlarini bugun bilib olamiz. Shamlarni o'qish bizga 3ta bozor tuyg'usi haqida ma'lumot beradi. Buqa, ayiq yoki neutral. Bozor kayfiyatini aniqlashga yordam beradigan ba'zi bir patternlar. Masalan, to'la tonali buqa shami buqa tendensiyasining davom etishini bildirsa, to'la tonali ayiq sham ayiq tendensiyasini davom etishini bildiradi. Boshqa tomondan doji shami bozorning neytral holatini anglatadi. Patternlarni ko'rganingizda qaysi biri buqa, qaysi biri ayiq va neytral bozor sharoitlariga ishora qilishini eslashingiz kerak. Agar siz jadvalni o'qiyotgan bo'lsangiz va buqa shamini topsangiz, sotib olish uchun buyurtma berishni yoki sdelkani yuqoriga ochishni o'ylab ko'rishingiz mumkin. Boshqa tomondan agar siz ayiq shamini topsangiz, siz sotuvga buyurtma berishni yoki pastga sdelka ochishingiz mumkin. Ammo agar siz doji singari shamni topsangiz, bozordan chetda qolish yoki sdelka ochmaslik yaxshi bo'ladi. Ko'rib chiqilishi kerak bo'lgan eng muhim fikrlardan biri sham shakllanish joyidir. Masalan, ko'tarilish tendensiyasining yuqori qismida paydo bo'lgan doji trendning o'zgarishini ko'rsatishi mumkin. Ammo agar xuddi shu pattern uzoq davom etgan pasayish tendensiyasi paytida paydo bo'lgan bo'lsa, bu ayiq tendensiyasining davom etishini anglatmaydi. Oddiy sham naqshlarini o'zlashtirganingizdan so'ng, siz murakkabroq, masalan, buqa va ayiq 3ta sham shakllanishidan iborat patternlarga o'tishingiz mumkin. Oddiy va murakkab patternlarning asosiy farqi shundaki, ularni shakllantirish uchun zarur bo'lgan shamlar soni. Bolg'a singari oddiy pattern bitta shamni talab qilsa, yanada murakkab patternlar uchun odatda 2 yoki undan ortiq sham hosil bo'lishi kerak. Masalan, The Bullish Harami buqa haramisi uchun 2ta sham kerak. The Three Soldiers 3ta oq askar patterni uchun 3ta sham kerak. The Bullish 3 in up pattern yuqoriga 3ta ichkariga patterni uchun 4ta sham kerak. Shunga qaramay, qanchalik murakkab bo'lmasin, ushbu oddiy va murakkab sham patternlarining joylashishi jadvalni to'g'ri o'qishning eng muhim jihatlaridan biri ekanligini unutmang. Sham patternlari bilan ishlash uchun 4ta maslahat. Kontekst va joylashish. Price action va shamlar bilan ishlashni butun konsepsiyasi quyidagi prinsiplarga asoslanadi. Kontekst shuni anglatadiki, siz doimo mavjud shamni butun bozor sharoitida ko'rib chiqasiz. Juda ko'p treyderlar individual shamlarga katta ahamiyat berishib, umumiy vaziyatga uzoqroqdan qarashni unutishadi. Joylashuv shuni anglatadiki, siz faqatgina muhim narx darajasida, ya'ni support and resistance yordam va qarshilik zonalarida ishlashingiz kerak. Misol uchun, pin bar muhim narx darajasida paydo bo'lishi, grafik o'rtasida tasodifiy pin bardan ko'ra ancha kuchliroq signal beradi. Sham hajmi. Shamning kattaligi hozirgi paytda bozorning kuchliligi, dinamikasi va tendensiyasi haqida ko'p narsalarni aytib berishi mumkin. Shamlar kattalashganda bu kuchli tendensiyani bildiradi. Uzoq poygadan so'ng kichik shamlar trendning o'zgarishi yoki tugashi to'g'risida xabar berishi mumkin. Sham soyasining kattaligi, yordam yoki qarshilik zonasidagi uzun soyalar ko'pincha bozorda potensial burilish harakatining yaxshi belgisi.
Soyalar odatda narxni muhim zonalardan yuqoriga yoki pastga o'tishiga urinishning muvaffaqiyatsizligini ko'rsatadi. Boshqa tomondan soyasi bo'lmagan katta sham odatda xaridorlar va sotuvchilar kuchining muhim belgisi. Sham tanasining kattaligi. Sham tanasi bu narx ochilgan paytdan to yopilgunigacha bosib o'tgan masofani ko'rsatadi. Tanani har doim butun sham va uning soyalari kattaligi nuqtai nazaridan talqin qilish kerak. Uzun soyalari bo'lgan kichkina tanali sham noaniqlikni xabar beradi. Soyasiz katta tana sham kuchini namoyish etadi. Soyalarsiz kichkina tanali sham qiziqishning yetishmasligidan dalolat beradi. Uzun soyalar bo'lgan katta tanali sham yuqori o'zgaruvchanlik va bozorda yuqori savdo faolligini namoyish etadi. Sham patternlarining eng muhimlari. Maribozo. Maribozo shamida umuman soyalari yo'q. Bu buqalar yoki ayiqlar bozorni to'liq nazorat qilishini aytadigan kuchli tendensiyani davom ettirish uslubidir. Buqalar va ayiqlar o'rtasidagi jang haqida o'ylab ko'ring. Buqa Maribozo holatida sham ochilganda ayiqlar narxni pastga tushira olishmaydi. U zudlik bilan hech qanday to'siqlarsiz yuqoriga ko'tariladi. Ayiq Maribozo holatida sham ochilganda buqalar narxni yuqoriga ko'tara olishmaydi. U zudlik bilan hech qanday to'siqsiz pastga tushadi. Buqalar yoki ayiqlar juda katta kuchga ega bo'lganliklari sababli, keyingi shamlar uchun kuchlari yetishi va tendensiya davom etishini kutish mantiqan to'g'ri. Spinning top, yigiruvchi tepa patterni. Bunaqa sham patternlari buqalar va ayiqlar o'rtasidagi shiddatli jangni anglatadi. Bu sham jangda hali hech kim g'alaba qozonmaganini, shuning uchun ham sham ochilish narxiga yaqin yopilganini ko'rsa bo'ladi. Ikkala taraf ayiqlar ham, buqalar ham narxni o'z tomonlariga siljishmoqchi bo'lishdi, lekin natija noaniqlik. Yigiruvchi tepa patterni tanasi buqa yoki ayiq bo'lishi mumkin. Bu muhim emas. Muhimi shundaki, ikkala uchida sham tanasidan ancha katta ikkita soyalar bo'lishida trendda yiguruvchi tepa patterni paydo bo'lishi keyingi harakatlarning noaniqligini ko'rsatadi. Ko'pincha yiguruvchi tepa patterni hozirgi tendensiyani yakunlanishi va burilishini ham ko'rsatishi mumkin. Morning and evening star. Ertalab yulduzi va kechqurun yulduzi patterni. Agar yuqoriga ko'tarilish tendensiyasi paytida paydo bo'lsa, bu noaniqlikni ko'rsatadi. Qachonki trendga qarshi katta ayiq shami paydo bo'lgandan so'ng, bu tendensiya o'zgarishi mumkin. Ushbu shakllanish ertalabki yoki kechqurun yulduzi deb nomlanadi. Shamlarning shakllanishi va navbati. Ertalab yulduzi patterni pastga tushish tendensiyasi paytida uzun qizil sham, juda kichik sham, katta yashil sham. Kechqurun yulduzi patterni ko'tarilish tendensiyasi paytida uzun yashil sham, juda kichik sham, katta qizil sham. Doji. Doji har qanday shakl va o'lchamda bo'ladi, ammo ularning barchasi sham tanasining to'liq yo'qligi bilan ajralib turadi. Bu shuni anglatadiki, narx ochilgan joyda yopiladi. Albatta, mukammal doji kamdan-kam hollarda paydo bo'ladi. Shuning uchun shamning tanasi shunchaki kichkina bo'lishi mumkin. Doji ham noaniqlik haqida gapiradi va shu bilan birga ular yigiruvchi tepa patterniga o'xshaydi. Doji agar trend paytida paydo bo'lsa, mumkin bo'lgan burilishni bildiradi. Masalan, agar doji buqa tendensiyasida shakllangan bo'lsa, bu bizga buqalarning kuchi tobora kamayib borayotgani va ayiqlar tobora ko'proq qarshilik qila boshlayotganini aytadi. Doji shamning tanasi juda kichik va ikkala tomonida uzun soyalari mavjud. Soyalar odatda bir xil o'lchamga ega. Doji ko'pincha kuchli trend harakatidan keyin yoki yordam va qarshilik zonalarida paydo bo'ladi. Doji o'zi signal emas va uni alohida savdo qilish kerak emas. Doji bu noaniqlik shami ekanligini unutmaslik kerak. Uzoq va kuchli poygadan so'ng doji bozor to'xtaganini va bozor konjunkturasi qayta ko'rib chiqilayotganini ko'rsatadi. Soya o'lchamlari ko'pincha xaridor va sotuvchilarning dinamikasi haqida ko'p narsalarni aytib berishi mumkin. Uzun soyalar buqalar va ayiqlar o'rtasidagi kuchli kurashni, kichik soyalar esa faol bo'lmagan savdo va bozorda tinchlikni anglatadi. The Hammer and Hanged Man. Bolg'a va osilgan odam patterni.
bolg'a va osilgan odam patterni bir xil ko'rinishga ega, ammo jadvalda paydo bo'lish joylariga qarab butunlay boshqacha ma'nolarga ega. Ularning ikkalasi ham mayda tana, uzun pastki soya va yuqorisida kalta soyalarga ega yoki umuman soyasi yo'q. The hammer bolg'a bu pasayish tendensiyasi paytida paydo bo'ladigan bug'alarning teskari yo'nalishi. Bozor pastki qismiga yetib, bolg'a singari urilganligi sababli shunday nomlangan. Uzun soya sotuvchilar narxini pastga surayotganligini ko'rsatadi, ammo xaridorlar sotish bosimini yengib, narx ochilishi yaqinida yopiladi. Agar siz bolg'aning pasayish tendensiyasida paydo bo'lishini ko'rsangiz, bu siz sotib olish pozitsiyasiga yoki yuqoriga sotuvga kirishingiz kerakligini anglatmaydi. Hozirgi tendensiyani aniq bekor qilinishini ko'rsatadigan yana ham kuchli omil bu bolg'adan keyin buqa shamining paydo bo'lishidir. Bolg'a mezonlari: soya uzunligi sham tanasining uzunligidan 2-3 barobar ko'p. Yuqori soya deyarli yo'q. Bolg'a tanasi avvalgi sham tanasi oralig'ida. Shamning rangi muhim emas. The hanged man, osilgan odam. Bu qarshilikning kuchli darajasini ko'rsatadigan va ayiqlar burilishi patterni. Narx ko'tarilganda osilgan odam patterni ko'rinishi, sotish bosimi tobora kuchayib borayotganligi va hozirgi tendensiya yo'nalishi o'zgarishi mumkinligini ko'rsatadi. The hanged man, osilgan odam uchun mezonlar bolg'a mezonlari bilan bir xil. Inverted hammer and shooting star, teskari bolg'a va qulayotgan yulduz patterni. Teskari bolg'a va qulayotgan yulduz patterni ham bir xil ko'rinishga ega. Ikkalasi orasidagi farq faqat pasayish tendensiyasida yoki ko'tarilish tendensiyasida paydo bo'lishida. Inverted hammer teskari bolg'a patterni ayiqlar tendensiyasi tugab, buqalar burilishiga signal beradi. Shooting star qulayotgan yulduz patterni buqalar tendensiyasi tugab, ayiqlar burilishiga signal beradi. Ikkala patterni ham kichik tanasi, uzun yuqori soyalari va pastki soyalari kam yoki umuman yo'q. Inverted hammer teskari bolg'a patterni narx tushayotgandan keyin paydo bo'ladi va tendensiyani o'zgarish imkoniyatini ko'rsatadi. Uning uzun ustki soyasi shuni ko'rsatadiki, dastlab xaridorlar narxni ko'targan, ammo keyin tashabbus sotuvchilarga o'tgan. Biroq xaridorlar ochilish darajasidan biroz yuqoriroq yopib, keyinchalik tendensiyani o'zgartira oldilar. Shooting star qulayotgan yulduz patterni teskari o'girilgan bolg'aga o'xshab ko'rinadigan, ammo ko'tarilishdan keyin paydo bo'ladigan ayirboshlash reversiyasi. Uning uzun ustki soyasi shuni ko'rsatadiki, dastlab xaridorlar narxni ko'tarishgan, ammo keyin tashabbus sotuvchilarga o'tgan va shamni ochilish darajasidan biroz pastroqda yopib, keyinchalik tendensiyani o'zgartira oldilar. Absorption model yutish modeli patternlari. Absorption model yutish modeli patterni kuchli burilishga ishora qiladi va ikkita sham bilan shakllanadi. Ikkinchi buqa sham birinchi ayiq shamini butunlay yutib yuboradi. Bu shuni anglatadiki, so'nggi tendensiyadan so'ng sotuvchilar o'z kuchlarini yo'qotdilar va buqalar endi vaziyatni to'liq nazorat qilishadi. Boshqa tomondan qarama-qarshi holat ko'rsatiladi. Ushbu pattern boshqa shamdan keyin ayiq shamini darhol egallab olganda paydo bo'ladi. Bu shuni anglatadiki, sotuvchilar xaridorlarni yengib chiqdilar va endi ehtimol kuchli qulash bo'ladi. Absorption model yutish modeli patterni juda kuchli signal, ayniqsa u kerakli joyda va kontekstda paydo bo'ladi. Ushbu patternda agar birinchi sham kichik soyalarga ega bo'lsa, ikkinchi sham birinchisidan ancha kattaroq bo'lsa, yanada ahamiyatli va kuchli signaldir. Tendensiyalar paytida yutish modeli patterni ko'pincha narx orqaga chekinishi paytida yuz berishi mumkin. Pinset patternlari. Pinset patternlari odatda uzoq davom etgan ko'tarilish yoki pasayish tendensiyasidan so'ng paydo bo'ladi va yaqin orada o'zgarishni bildiradi. Eng samarali pinset patternlari quyidagi xususiyatlarga ega. Birinchi sham hozirgi tendensiyaga to'g'ri kelishi kerak. Agar narx ko'tarilsa, unda birinchi sham buqa shami bo'lishi kerak. Agar narx pasayotgan bo'lsa, birinchi sham ayiq shami bo'lishi kerak. Ikkinchi sham oldingi tendensiyaning teskarisidir.
Agar narx ko'tarilsa, ikkinchi sham ayiq shami bo'lishi kerak. Agar narx pasayib ketsa, ikkinchi sham buqa shami bo'lishi kerak. Shamning soyalari bir xil uzunlikda bo'lishi shart. Oldinda bizani tex, analiz, grafik figuralar, yordam va qarshilik zonalari, support and resistance va yana bir dunyo muhim temalar kutyapti. Kanalimizni obunachisi bo'lib qoling, shunda keyingi temalarda qolib ketmaysiz. Agar mavzuni o'qib, tushunish niyatingiz bo'lsa, Telegram kanalimizda hammasini tayyor qilib qo'yamiz. Savollarni Instagramda yoki kommentlarda qoldirishingiz mumkin. Charchamayin, o'zingizni va yaqinlaringizni asring. Joningiz omon bo'lsin. Sizlar bilan Dado bo'ldi.